Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, opa singillar, aka ukalar. Nargiz opa, menga yaxshi yuz yuvish vositasi tanlab bering, man tanlab ololmayapman. Ularni kimlar uchun, nima muammo uchun, tarkibida nima bor, sifati qay darajada va qanday holatlarda ishlatish kerak, parvarish etapida qaysi vaqtda qo'llash kerak, hamma hammasini yaxshilab tushuntirib bering, degan o'zimni kuzatuvchilarim uchun. Ho'p, Eclado brendidan Foaming Cleanser. Bu пенка yuz yuvish vositamiz kimlar uchun, nima uchun, qanaqa mahsulot, hammasini tushuntirib beraman. Bu пенка kimlar uchun? Erkaklar uchun, ayollar uchun, yog'li кожа, quruq кожа, normal holat, akneli кожа lar uchun tavsiya qilinadi. Nargiz opa, bu пенка nima foydasi bor? Bu пенка ni foydasi sizni yuzingizdagi iflosliklarni, пора larni ichidagi kirlarni, yog'ini, meykapdan qolgan qoldiqlarni hammasini yumshoq tarzda, teriga zarar bermasdan tozalab oladi. Velvet teksturasi, yuzingizni yuvganingizdan keyin teri qurimaydi, yumshoq, ipakdek holati qoladi. Yuzni yangilaydi, tonusini oshiradi, rivojlanishiga yordam beradi, meykap qoldiqlarini qoldirmaydi va keyingi parvarishingizni yuzga yaxshi singishi uchun terini zo'r tayyorlab beradi. Tarkibida yuzni yumshoq yuvuvchi bazalar, aminokislotali surfaktantlar terini quritmasdan tozalaydi. Glitserin va gialuron kislotasi terini namlantirishni ta'minlab beradi. Botanik ekstraktlari, aloe, ромашка, зеленый чай, bular tinchlantirish va antioksidant ta'sirini qiladi. Vitaminlar E va B5, bular terini oziqlantirib, tiklab beradi. Qachon yuvish tavsiya qilinadi? Buni har kuni ertalab va kechqurun parvarish qilishda birinchi qadam sifatida ishlatilinadi. Meykapdan keyin chuqur tozalashga, terida moyli, пора lari to'la va aknega moyil, quruq va нормальный yuzlarga tavsiya qilinadi. Demak, bilib turganingizdek, hamma hamma yuzga tushadi degani. Terini parvarish qilishda birinchi qadamlarda именно mana shu пенка ni tavsiya qilaman. Bu bilan yuvasiz. Undan keyin teri pH balansini, muvozanatini tiklash uchun toner обязательно ishlatamiz. Undan keyin, albatta, serum ishlatamiz. Terida muammosiga qarab vitamin C, гиалуроновый yoki niasinamidli bo'lishi mumkin. Undan keyin krem surtamiz, terini namlantirish uchun, regeneratsiyani yaxshilash uchun. Agar bu parvarish kunduzi bo'lsa, SPF bilan tugatasiz. Agar kechki parvarish bo'lsa, SPF shart emas. Foydali bo'lgan bo'lsa, bitta layk, narxlar qiziq bo'lsa, kommentariyga narx so'zini qoldiring.